Kuba Lokomotiv. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Shu taqdimot marosimini tashkil etgan mehmonlar, sizni titul hamkorimiz Alyaksandr Bank anjuman zalida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xabaringiz bor, Lokomotiv davlat oralig'ida Minsk shahrida o'quv yig'inlarini o'tkazdi. Shu bilan birga o'z safini bir nechta kuchli futbolchilar bilan to'ldirdi. Pepsi Superligasida vujud qilgan tanaffusdan unumli foydalangan holda jamoamiz bu yil ham Belarusiyani Minsk shahrida o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazishdi. Yig'in davomida bir qator nazorat uchrashuvlari o'tkazildi va ushbu nazorat o'yinlari orqali jamoamizni taktik hamda jismoniy tarafdan yetarlicha kuchaytirib oldimizda ham bor. Yig'in paytida jamoamizdan bir qator futbolchilar ketishdi. Bular xabaringiz bor, braziliyalik hujumchi Rivaldo, himoyachimiz Salim Mustafoyev, yarim himoyachimiz Sherzod Karimov hamda Jusuja. Bundan tashqari yosh darvozabonlarimizdan biri Sarvar Karimov ham jamoani tark etdi. Jamoaga kelib qo'shilganda bular xabaringiz bor, O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi Anzur Ismoilov, hujumchisi Timur Xo'ja Abduxaliqov hamda rossiyalik legioner bu o'yinchi ham himoyachi Nikolay Paganyan. Man to'g'ri Lokomotivga ketganman.